Assalomu alaykum, aziz obunachilar. Man Azbek Mo'minov kanali. 2025-yilning 2-may. Bugun man Pionerka mol bozoriga kelganmiz, aziz obunachilar. Hozir bir hafta davomida qanday narxlar o'zgarganmi, yo'qmi, shuni bir ko'rsatib o'taman. Biza bitta obuna tugmasini bosib, laykni bosib, videomizni oxirigacha kuzatib boringlar, aziz obunachilar. Qiziq joylari ham o'tib ketib qolishi mumkin. Qani, boshladik. Faqat obuna tugmasini bosib, maksimal darajada videolarimizni tarqataveringlar, aziz obunachilar. Layk, komment, hamma narsasini bosib tarqataveringlar. Sizlar подписка qilib turinglar bo'ldi, aziz obunachilar. Qolgani bizdan, aziz obunachilar. Videomizni hamma tarqataveringlar maksimal. Mollar qanday narxlar o'zgarganmi yo'qmi, hozirchalik qimmat ekan, chinni bozorga kirib aziz obunachilar. Mol bozor qimmat ekan. Hozir Pionerka mol bozorini ko'rsatib o'taman. Ularni ham bir ko'rib o'tamiz. Ha, boshladim. Layk, komment bosaverasizlar. Aziz obunachilar, boshladik. Hozir narx navolarni bir tekshirib aytib o'taman. Biza obuna tugmasini bosib, videomiz rivoji uchun bosib qo'yaveringlar, ha. Maksimal darajada videolarni tarqatib. Odam gavjum. Ertachidan keldik mana bugun soat 6 bo'ldi hali. 6 ya, ertalab 6 soat. Hamma shu Pionerka mol bozorimiz, aziz obunachilar. Assalomu alaykum. Yaxshisiz aka, zo'rmisiz? Nechi pul ekan bu qo'zichalar? Ikkidan deyapmiz. Ikkidan? Nechi? 1.8, ha? Qo'chqormi? Aziz obunachilar, qo'zi qo'chqor so'raganlar uchun 2 million so'mdan ekan. Bu 1 million 8 ekan kichkinachasi, aziz obunachilar. Bular 2 milliondan ekan. Bozor nechi puldan so'rayapti, akajon? Buni 12 so'rayapti, buni 16 so'rayapti. Bu 1 million 700, buni 1 million 600, bunichi? 16 yarim. 1 million 650. 1 million 650 so'rabdi bu maydachani, aziz obunachilar. 10 kilolik go'shti bor, taxmin. Baland, baland. Baland, 15 kilolar bor. 15 kilolarcha qiladi-da. Mana bu sal kattaroq ekan, aziz obunachilar. 1 million 700 qilibdi bunisini. Bunisini 1 million nechi pul deysiz? 1 million 600 so'rayapti, aziz obunachilar. Narxlar to'g'ri kelmadimi, aka? Nechi pullar to'g'ri keladi? Bo'layotgan gurungni aytib. Ko'ngil nechi pulga berasiz? Ko'ngil bor. Ko'ngil bor lekin. Aziz obunachilar, ko'raverasizlar. Shunday narxlar sal ko'tarilgan. Obuna qo'yaveringlar. Azbek Mo'min. Azbek. Mo'min. Hamma bozor chiqadi aka. Bizani kuzatib boringlar. Sog' bo'ling, aka. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz, akajon? Zo'rmisiz? Nechi pul bo'lyapti narxlar? Buni 5 million deyapti. Qo'chqor ham? Sog'liq. Sog'liq qo'y. Ha, sog'liq qo'y so'raganlar uchun, aziz obunachilar, kommentariya yozayotgandinglar, sog'liq qo'y ko'rsatdilar deb maniga 5 million so'm, 5 million so'm ekan, aziz obunachilar. Sizlar so'raganlar uchun. Mana ikkovi nima qo'zi? Erkak qo'zi. Nechi pul? Bozor nechi pul so'rayapti? 4 million so'radi. 4 million so'm so'rabdi, aziz obunachilar. Bozor bermazdimi 4 millionga? Qo'shsa beramiz. Qo'shib bir nima qo'shsa beraveradi. 4 millionga bir narsa qo'shsa beraverar ekanlar, aziz obunachilar, ko'raverasizlar. Mana kattaligi. Bu qo'chqorlar nechi puldan, qo'chqormi? 3 million. Aziz obunachilar, bu qo'chqorlar 3 million so'mdan ekan. 20 kilolik qiladi, taxmin. Qiladi 20 kilo. 20 kilolik qiladi, aziz obunachilar. 3 million so'mdan ekan. Buni nechi pul so'rab bozor? 7 million so'radi. Bozor 7 million so'm so'rabdi. Uchoni uchalasi bir joyga 7 million so'm so'rabdi, aziz obunachilar, bermabdilar. Nechi pulga berasiz bo'layotgan narxini? 2,5 desa beramiz. 7 million 500. 7 million 500 desa beradilar, aziz obunachilar. Buni bo'lganmi senga? Ariq mollar. Aziz obunachilar, ko'raverasizlar. Bu bo'layotgan narxini ayting-da. Nechi pulda? 7 million 100 ga bermas. Oshsa beramiz. 7 dan o'tsa berasiz. 7 dan o'tsa beraman deyapti. Mana uchalasi, aziz obunachilar, ko'raverasizlar. Hammasi ko'z qo'chqor. Bu 4 million so'm so'rabdi bozor. Bu nechi pul berasiz bo'layotgan narxi? Oshsa beramiz. Bu ham 4 milliondan oshsa berasiz. Aziz obunachilar. Necha ko'raverasiz. Sog' bo'ling, aka. Assalomu alaykum. Nechi pul bo'lyapti? Ikkovi 33. Ikkovi 3 million 300 ekan, mana aziz obunachilar. Qo'chqor, qo'chqorcha. Bozor nechi pul so'rayapti, aka? Nechi pul so'rayapti? 34. 3400 so'rayapti. Ikkovi 3 300 000 deyapsiz hozir. 3 500 000 so'm deydi. 3 500 000? 3 500 000 ekan, aziz obunachilar. Adashma. Yo'q, aka adash yoki bizda. 3 400 000 so'radi ikkovi. 3 400 000 so'radi bir joyda, aziz obunachilar. 3 400 000 ga bermadingiz. Hech pul 3 500 000 biza berasiz. 3 500 000. 3 500 000 biza beraver ekanlar. Aziz obunachilar, ko'raverasizlar. Hammasi ikkovi ham qo'chqor. Sizda man tovamizdan videoga olamiz. Musofirlar ham uchun bitta salom aytaverasiz. Musofirlar kuzatadi Rossiyadan sizni. Bitta alangali salom aytavering. Alangali salom ayting. Salom. Ha. Sog' bo'linglar. Ha, kimni olish kerak? Nechi pul bo'lyapti savdosi? 26 so'rayapti. 2600 so'rayapsiz. 2600. Ma akamiz 2600 so'rabdi. Aziz obunachilar. Bir joyga ikkovini so'rayapsizlar? Bittasini so'rayapti. Bittasini 2600. 5 million bo'lyapti. Ikkovi 5 million deyapsiz. Ikkovi 5 million so'm deyapti ekanlar. Bir joyga 2600 so'rayaptilar. Mana shu qo'chqor, qo'chqormi? Qo'chqorcha. Qo'chqorcha. Aziz obunachilar. Bolami? Akbardan, Akbarda, Akbar taniysizmi? Akbarda. 93. Yar. O'zi nechi pul deyapsiz aka? Nechi pul deyapti narxi? 3 500 000 deyapti ekanlar. Mana aziz obunachilar. Akamiz 2 600 000 so'rayaptilar. Savdo to'g'ri kelsa, hozir sotiladi, bo'lmasa yo'q. Ko'raveringlar. Bering aka, kelishtirib. Sal kam deyaptilar mana. Nechi pulga berasiz? Bozor nechi pulga so'radi? O'zi nechi pul so'radi bozor? 3 million so'radi deyapti. 3 million bo'lsa berib beraydi 3 bu. million so'radi. 3 million so'radi deyapsizmi? 3 million so'rabdi mana. Yolg'onmi, chinmi endi akamiz aldamasa kerak. 3 million so'rabdi. Shuni hozir akamiz 2 600 000 so'rabdi. O'xshayapti. Yolg'oncha o'xshab deyapti o'tirishni. Hozir 26. Ko'raverasiz aziz obunachilar, hali bir savdo bo'lmaydi bu. Videolar olaveraylik qani. Qorni och qolgan deyman, ha? Barib qol. Nechi pul oldingiz? Nechi pul oldingiz, tog'a? Ha? Nechi pul oldingiz? Ko'rarmilar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Nechi pul ekan bu? 1,5 ikkovi. Ikkovi? Qaysi biri? Ikkita shumi? Ikkovi 4,5 deyaptilar. Bu bilan. Qo'chqor bu. Ikkovi ham urg'ochi. Azobunachi 4,5 deyaptilar. Taka o'xshab ketgan aka. Rangi o'xshaganda. Azobunachilar bu ham qo'y aka. Ikkovi 4,5 million deyaptilar. Bozor nechi pul so'rayapti? Hozir 4 million so'rayapti. Bozor 4 million so'm so'rabdi. Ikkovini bir joyga azobunachilar. Bu kelishgan narx nechi pul o'zi sotaman degan. 4 million o'tsa sotaman deyaptilar azobunachilar. Ko'raverasiz. Sog' bo'ling aka. Siz nechi pul deyapsiz aka? Assalomu alaykum. Nechi pul ekan narx? Boshqa olib boshqa Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Tushunarli. Tushundim. Akamiz gapirdilar deyapti. Boshqasini ko'rsatib o'taman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Nechi pul ekan qo'zilar? Azobunachilar 3. Qaysi biri 3 bilan? Shular 3 million so'mdan ekan. O'zi qo'chqormi? O'zi qo'chqorlar 3 million so'mdan ekan. Bu maydacha nechi puldan? Maydasi. Ona bola 5. Ona bola. Man balasi ekan, bu onasi ekan aziz obunachilar. 5,5 million deyaptilar. 5 million 500. Bu 3 milliondan deyaptilar. Aziz obunachilar. Bu bozor nechi pul so'radi? O'zi tushgan bu. Nechi pul deyapsiz? Bozor yo'q, bozor nechi pul so'radi? Bozor 4 million 600 so'radi. Bozor 4 million 600 so'radi bir joyga. To'g'ri kelmadi narxi. Narx to'g'ri kelmadi. Nechi pulga to'g'ri keladi aka? 4 million 800 bo'lsa berib yuboraman deyaptilar. Aziz obunachilar, mana ko'raverasizlar. Qo'chqorcha. Bunisi nechi pul to'g'ri keladi maydacha? Maydacha 1,5 million. Maydacha 1 million 500 to'g'ri keladi ekan. Aziz obunachilar, ko'raverasizlar. Sog' bo'ling aka. Odamlar ko'p, gavjum o'tiribdi. Nechi pul bo'ldi aka? 1 million 700 ming. Qo'chqorlar, aziz obunachilar. Ko'raverasizlar. Like, comment. Obuna tugmasini bosib qo'yaveringlar kanal rivoji uchun, aziz obunachilar. Hozir yana qo'zilarni ko'rsatib o'taman. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Chiroyli bo'lib ketdi. Qo'chqormi? Hozir berdik bu qatardan, bu qatardan. Mayli, shuni ham beravering. Biz kanaldan ham ko'rayotganlar bo'ladi. Azbek Mo'minov. Qo'chqormi? Aziz obunachilar, qo'zi qo'chqorlar ekan hammasi. Nechi puldan ekan narxlari? 2700 dan. 2700 dan ekan, aziz obunachilar. 25 kilolar qilib. 25 kilolar qilib 2700 dan deyaptilar mana akamiz. Hammasi qo'zi qo'chqorlar. Bozor nechi pul so'rayapti? Bozor 22,5 dan. Bozor 22 250 dan so'rabdi. Bir joyga, bir joyga 2250 dan so'rab, to'g'ri kelmami? Beramiz, 23,5 dan bo'lsa beramiz deyapti. 2 350 dan berasiz bir joyga. Bir joyga Доставка si bor. 2 350 dan qilib berar ekanlar, aziz obunachilar. Доставка si ham hammasi bor ekan. O'zbekiston bo'ylab bor ekan. Ish qilib Rossiya chiqib ketmaysizmi? Yo'q. Rossiyacha bormay lekin. Ko'raverasiz, aziz obunachilar. Rossiyadagilar ko'rsatdi endi. Yaxshi bo'ldi, Rossiyaga ham ketadi. Nomerni yozing. Nomerni ayting, nomerni. 91lik 91lik 451 451 98 40. 98 40. Aziz obunachilar, shu nomerlar telefon qilaverasizlar. Kimga shunday оптом narxga ko'zi qo'chqorlar kerak bo'lsa, 25 kilocha qiladi deyaptilar. 2 350 dan qilib beraman deyaptilar obunachilar uchun. Mana, aziz obunachilar, ko'raverasizlar. Shu nomerlar telefon qilib kelishib olib ketaverasizlar. Sog' bo'ling, akajon. Assalomu alaykum. Egasizmi, aka? Yaxshimisiz? Oling, yaxshi oling. Yaxshida olaylik. Qo'chqor hammasi. Aziz obunachilar, hammasi qo'chqor ekan mana. Men bu yerdaman, kelinibdi. Ha? Men qo'zalar. Hammasi bir qator qilib terib qo'ygan ekanlar, aziz obunachilar. Mana, hammasi ko'z qo'chqorlar, aziz obunachilar. Hammasi bir qator qilib terilgan. Bular hammasi Bari qo'chqor ekan. Bitta ham urg'ochi bor. Bitta ham urg'ochi yo'q. Necha oylik edi? 4 oy, 3 oylik bo'lgan. 4 oylik, 3 oylik qo'z qo'chqorlar hammasi sizdan, Bari bir bizdan. qator nechtada u? 46 ta qo'zi bor ekan, bari qo'chqor. 46 ta qo'z qo'chqor hammasi. Оптом narxlar aytib o'tgan, hammasini kelishgan narx. Nima qo'zing kanal yopib qo'y. Nechi puldan berasiz? 2,5 boqyapmiz aka. 2,5 dan boqib qo'yapsiz. Bozor 21 dan qilyapti aka. Bozor bir joyga qildimi? 21 dan qilyapti. Bir joyga 2 100 000 dan qildi. 22 dan bo'lsa beraveramiz. 22 200 dan bo'lsa beraverasiz. 2 200 dan bo'lsa beraverar ekanlar. Mana, aziz obunachilar, bir joyga 2 100 000 dan qilibdi. Mana shuncha qo'chqor. 99lik 99lik 122 122 95 16. 93 16 95 16. 95 16. Mana, aziz obunachilar, shu nomerlarga chiqib telefon qilib, o'zlari kelishtirib olib ketaverasizlar, kelishtirib beradilar. Ha, bundoq narxlarni ko'rib o'tiraverasizlar, aziz obunachilar. Hozir o'tamiz. Sog' bo'ling, aka. Aziz obunachilar, ukamiz qo'ymadi, olib kela oldi qo'chqorlarni. Ko'ring, ko'ring, aka deyapti, biza arzoni deyaptilar. Nechi puldi narxlari? 3,5, 3 500 000 dan ekan. Mana, aziz obunachilar, qo'chqor hammasi qo'chqor ekan. Mana, aziz obunachilar, 3 500 000 dan deyapti. Bular ham sizlardanmi, tomoni? Maydalar nechi puldan bo'lyapti? Maydalar uchdan kam bir, aka. 3 milliondan kam bor. 3 milliondan kam bor. Доставка si chiqib beraman deyapman jiyanimiz. Buni bozor nechi pul so'radi? Aka, bularni 28dan so'rayapti, bular 3 milliondan so'rayapti. 2 800 000 dan so'rabdi, aziz obunachilar. Bir joyga qo'chqor, qo'z qo'chqorlar. Buni 3 million so'mdan so'rabdi. Bu ham kattaroq ekan bu taraf sal. Aziz obunachilar, mana ko'raverasiz. O'zing boqqansan-da? Yo'q aka, beqarni qo'shsak, beqarni qo'shsak. Sen sotib olganmisan? Sotganman, sotganman aka. O'zing boqasanmi? Ha, o'zim boqaman. Ha, jiyanni o'zi boqadi. O'zing katta qilasan, to'g'rimi? O'zi katta qiladi buni. Telefon nomergacha beriladi. Telefon nomerlarini ham beraman deyapti. Jiyanimiz, mana ko'raverasizlar, aziz obunachilar, hozir nomerini qo'yib o'tamiz. Shu nomerlarga chiqaverasizlar, kelishib olib ketaverasizlar. Mana jiyanni o'zi sotgan shuni. Qani, telefon nomeringni ayt. 99lik 99lik 094 094 95 35. 95 35. Ana shu nomerlarga chiqaverasizlar, aziz obunachilar. Mana jiyanimiz o'zi kelishtirib hammasini olib Доставка si Доставка sini ichiga qilib beraman deyapti. Amerikagacha ham olib borasan? Amerikada. Amerika, Rossiyacha olib berar ekanman, aziz obunachilar, ko'raverasizlar. Hisobi. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Sizdan ekan? Yaxshimisiz? Keyin bir ko'rsatib o'taylik, ha? Qo'chqormi bular? Qo'chqormi? Aziz obunachilar, qo'chqorlar ekan. Hammasi qo'chqorlar. Arzon narxlar biza deyapti akamiz. Hech kimga yo'q bunday narxlar deyaptilar endi. 23 dan bersa olib ketsin. 2300 dan. 2300 dan bo'lsa olib ketsin deyaptilar mana. Bo'layotgan narxni birdan aytib yubordim akamiz. Berib yuboring. Qissa 20 kilo, 25 kilocha qiladi kattalari. Buni aka 23 dan kami yo'q, ha? Xullas 22 dan qilyapti. 22 dan qilyapti. 23 dan sotaman deyapsiz. 2 200 dan qilyapti ekan. Aziz obunachilar, gapni ochig'i 2 300 dan sotaman deyaptilar bir joyga. Dona ham sotaverasiz. Dona ham beradilar 2 300 dan. Mana aziz obunachilar, ko'raverasizlar. Hammasini kelishtirib beradilar. Telefon nomer qo'yitamiz, to'g'rimi? Yo'q, kerak emas. Qo'yamiz. Telefon nomerni qo'yitamiz. 94 338 338 08 78. 08 78. Mana aziz obunachilar, shu nomerlar telefon qilasizlar, kelishtirib olib ketaverasiz o'zlaringiz. Azbek Mo'minov kanali. Bitta obuna tugmasini bosib qo'yasiz. Bo'ldi, sizni obunachilar kelsa borku, yana o'tib beramiz, bonusi bor. Bo'ldi. Obunachilar ham kelyapti deyapti, endi chiqaryapmiz Sizdan akalarni. aytsa telefon qilib, shu Azmi Mo'minov telefon qilyapti desa, bonus bor. Kelishtirib ham berasiz. Bonus ham bor. Bonus ham bor deyaptilar akamiz. Bonus bor. Ko'raverasizlar aziz obunachilar. Mayli akajon, sog' bo'ling. O'zlaringiz kelishib olib ketaverasizlar shu nomerlar. Bonuslar chiqib beraman deyapti. Mana aziz obunachilar. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Zo'rmisiz? Qo'chqormi bular? Qo'chqor emas. Mana aziz obunachilar, qo'zi qo'chqorlar ekan. Bo'lsa 3 oy, 4 oy, 5 oylik qo'zi qo'chqorlar. 3 oy, 4 oy, 5 oylik qo'zi qo'chqorlar aziz obunachilar. Bular narxlari nechi bilan deyapsiz? Azizlik Mo'minov. 26 dan aka kam bor. 26 dan kam bor. 2 600 dan deyapti. 23 dan qilyapti biza. Kami bor ekan. Mayda, katta, kichik hammasi bir joyga 2 300 dan qildimi? 2 300 dan qilibdi. Mayda, katta, kichik hammasi mana maydalar bu yerga ekan. Mana bu yerga kattalari aziz obunachilar. Bir joyga 2 300 dan qilibdi hammasi. Nechtadi bu yerga hozir? 11 ta ekan mana aziz obunachilar. Hammasi qo'chqor. Hammasi Bu bo'layotgan narxini ayting, obunachilar uchun bitta. Shuni aytishingiz kerakki narxi 24 dan bersin. hech qayerdan topilmas u narx. 24 dan bersin. 2 400 dan bersa to'g'ri kelar ekan aziz obunachilar. 2 400 dan beringlar deyaptilar. 2 300 dan olib bermabdilar. 2 400 dan beraman deyaptilar. Aziz obunachilar, ko'raverasizlar. Telefon nomer qo'yamizmi? Qo'yamiz, farqi yo'q. Bo'ldi, ayting. 97lik. 97lik 270 270 87 89. 87 89. Aziz obunachilar, bir joyga hammasi kelishtirib beraman deyaptilar. Shu nomerlarga telefon qilib aloqada chiqaverasizlar. Layk, komment bosib bizani kuzatish davom etaveringlar. Nechi pul so'rayapti? 2200. 2200 so'rayaptilar akamiz mana. Bir joygami? Bir joyga. Bir joyga 2200. Mana shuncha odam ko'rib turibdi endi obunachilar. Bir inson berdi. Mayli. Berdi. Beramiz aka, lekin narxiga to'g'ri kelsa 22 dan bermayman deb zo'r qilgani berdi. Ha, aka bular ular qo'shdi. Bir joyga aka 22 deb Bor. Aka, sizga beramiz aka. Siz ham endi akaga 21 so'ramadim, 20 Rahmat sizga aka, boringizga shukur. berasizmi? Yo'q, kamroq bo'ladi akajon. Narx to'g'ri 2200 dan 2400 dan qilib beraman deyaptilar. Oxiri undan ham sal o'tib beradilar. Ko'raverasizlar aziz obunachilar. Sog' bo'ling aka. Bir joyga oling. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz aka? Mayda qo'zilar nechi puldan bo'lyapti? O'zlari maydalarini 2 dan. 2 dan. Kattalari 3 dan deyapti. Kattalari 3 dan deyapti. Aziz obunachilar. Siz olib sotarmi? Dehqon. Dehqonchilik. Dehqonchilik. Dehqonchilik bo'lsa arzon qilib berishingiz kerak. Bular bu bo'lsa pulingizni olmaysiz. Nechi pul so'ra mana shu bozor? Bularni 14 dan so'rayapti. 1 400 dan so'rabdi ekan aziz obunachilar. Qo'chqor, qo'chqor. Hammasi qo'chqor. Hammasi. Aziz obunachilar 1 400 dan so'rabdi. Bunichi Bularni ikkovini 4,5 so'rayapti. shu ikkovini 4,5 million. Ikkovini 4,5 million so'm so'rabdi aziz obunachilar bir joyga. Bunisi nechi pul so'radi? Katta 27 so'rayapti. Kattani 2 700 qilibdi aziz obunachilar. Ko'raverasizlar, narxlar judalar qimmat ekan. Okey. Zo'r molda. Zo'r mol deyaptilar. Endi bilmadim, o'zlaringiz ko'rib tomosha qilaverasizlar aziz obunachilar. Boshqa joylarni ko'rsatib o'taylik ham. Nechi puldan ekan qo'zichalar? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Nechi puldan ekan? 1,5 milliondan. Azob 1 million 500 dan deyaptilar. Bozor nechi pul qilyapti? Bozor nechi pul qilyapti? Bozor 2 million 500 so'rabdi ekan bir joyga. Mana azob Ururasizmi? Qo'chqormi bolasi? Hammasi qo'chqor. Onasi yo'qmi? Onasi shu. Onasi bilan nechi pul sotasizlar? 7 million deyapmiz, 6 million so'rayapti. Onasi bilan 7 million deyapti ekanlar. Ona bola egzami bu? Egza ekan balasi 7 million so'm ekan obunachilar. Ikkovi bir joyga hammasi 6 million so'm so'rabdi mana shu polni. Aziz obunachilar, mana ko'raverasizlar. Nechi pulda bu? Bu ham qo'chqor. Mana bu urg'ochi. Bu ham urg'ochi. Bittasi qo'chqorcha ekan. Mana shu qo'chqorcha nechi pul bo'lyapti? 1 million 800 deyapti. 1 million 800 ekan. Aziz obunachilar. Bozor nechi pul so'rabdi? Bozor nechi pul? 1 million 650 dan so'rabdi. Aziz obunachilar. Qo'yingchi. Urg'ochisi nechi pul so'rabdi? Urg'ochisini 15 deyapmiz, 13 so'rayapti. 1 million 500 deyaptilar, 1 million 300 so'rabdi. Mana aziz obunachilar ko'raverasizlar. Bilan tomosha qilaveringlar. Mayli, sog' bo'ling. Jiyan nechi pul deyapsan? Shuni ham bir chiqaraylik, mashhur qilaylik. Aziz obunachilar, qo'chqor. Ikkita uchar. Ikkita qo'chqor, qolgan qo'y. Qaysi qo'chqor? Mana shu ikkalasi qo'chqor ekan, mana aziz obunachilar. Qashqa bilan mana bu sariqchamiz. Qolgan hammasi qo'y ekan, qo'zi qo'ylar. Nechi puldan narxi? 2,5 million. 2 million 500 dan deyapsiz. 2 million 500 dan ekan narxi, mana aziz obunachilar. Bozor nechi puldan so'rayapti? 1 million 500 ga chiqildi. 1 million 500 ga Yaxshi yigit. Aziz obunachilar, yaxshi yigit deyapti, uylanmagan ekan hali. Aziz obunachilar. Qo'chqor nechi pul qilyapti? Qo'chqorni 2 kilogram. Qo'chqorni 2 million so'm qilibdi. Mana aziz obunachilar, mana shu qashqani. Buni bo'layotgan narxlarni nechi pul qilib berasizlar? 9dan bersin. Ha? 9dan bersin bari. 1 million 900 dan bersa hammasi sotaveradi. 1 million 900 dan bersa hammasini bir joyga sotaveradi. Aziz obunachilar, mana ko'raverasizlar. Sog' bo'ling aka. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Qo'ylar sizdami? Yo sotdingizmi? Bizning. Sotgansiz? Qo'ymi bilan qo'chqormi? Sog'liq. Sog'liq qo'ylarni ko'p so'rayapti obunachilar. Ha, sog'liq qo'ylar so'raganlar uchun aziz obunachilar. Mana tovshan yotdi, hali ovqatdan yotdi, bilmayman. Nechi puldan ekan aka? 28 dan so'rayapti. Bir joyga 2 million 800 dan so'rabdi ekan. Mana aziz obunachilar, sog'liq qo'ylarni ko'rsating deganlar uchun ko'rsatib o'tyapmiz. Bir 2 million 800 dan to'g'ri kelmadi, 2 million 800 dan, to'g'rimi? Nechi pulga to'g'ri keladi? Beramiz shu puldan. 2 million 800 ga beraverasizmi? Ha, beraman. O'zi 2 million 800 so'radi. Ha. Ketmayapti-da, bozor so'ramayapti. Endi beraverasiz. Arzonroq so'ram deyman, 2 million 800 dan. Ya 2 million 800 dan, buni 3 million qilyapti, uni ko'tara 2 million 800 dan. Bir joyga hammasi 2 million 800 beraverasiz. Bir joyga hammasi 2 million 800 beraveraman deyaptilar. Mana aziz obunachilar, sog'liq qo'ylar ko'raverasizlar, arzonidan deganlar, arzonidan ko'rsatib o'tyapmiz. Mana. Mayli akajon, sog' bo'ling. Men sherikchilik yo'q. Men bildim, tushundim. Bir so'm foydasi ziyoni yo'q. Bunga ham, bunga ham, bunga ham, sizga ham, menga, unga ham foydasi yo'q. Egasi kim buni egasi? Egasi kim ekanda aka? Egasi sizmi? Shumi? Qo'chqor ekan, hammasi qo'chqorlar. Katta-katta qo'chqorlar so'raganlar uchun hozir narxlarni so'rab o'taman. Biza bitta obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Narxlar nechi puldan ekan? Kimniki? Ha, nechi pul? 27 dan qilyapti. Bir joyga? Ha, 15 dan. Bir joyga 2 million 700 dan. Bu boshqa ham qaysi biri? Mo qo'zilar. Qo'zilar. Qo'zilar mana 2 million 700 dan ekan. Bir joyga hammasi qilyapti ekan. Aziz obunachilar, ko'raverasizlar. Hozir savdo bo'lyapti ekan, bezovta qilmaydi. Yetmaydi deydi, pastroq oldi.